Assalomu alaykum aziz qadrdonlarim. Mana bugun biz Jiz shahrining Mavlono Rahmatulloh istirohat bog'iga kirdik. Ya'ni mana hozir chog'larni tomosha qilamiz va undagi bo'layotgan jarayonlardan. Mana do'stlarim, haqiqatan ham mana 48 ta so'risi bor mana. Yozgi va qishki joylar bor mana. Mana qishin yozin suvlari bir xil oqib turadi mana. Assalomu alaykum. Mana qanday go'zal manzaralar. Mana marhamat. Mahmudjon ota choyxonasi. Mana o'zim ham o'sha ilk bor osh qilishi. Ya'ni taomlar pishirishni o'sha yerda o'rganganman mana. Ustozlarim mana Usmonjon aka, Odiljon aka, Mirim aka, mana Jo'ray aka deganlari bor mana. Shu yerda o'rganib mana hozircha faoliyatlar o'boryapmiz. Mana kam bo'lmadik, mana Xudoga shukr, rahmat shunchalik. Mana o'z ichkariga ham kiramiz. Mana qanday mana chiroyli qilib qo'ygan. Qozonning ustiga ham hozir mana qozon boshiga ham boramiz. Ko'ramiz qozonni boshida mana taomlar tayyorlayotganlarini hammasini mana astoydil mana bir boshdan ko'rsatib boraman. Bizi kanalga qadrdonlar, mana bizi kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Va podpisatsiya tugmasini ham bosishni unutmanglar. Mana bundan bog'iga sizlarga yana bundan o'z chiroyli, yana yaxshi nimalar qilib boramiz, kursulari. Marhamat. Qani ketdik. Qadrdonlar, mana ketdik bo'lmasam ichkariga kiramiz hozir. Yana bir aytaman, mana ilk bor. Ya'ni mana shu qo'limga kar kiritib turishni o'tkazgan. Mana shu choyxonaga sababchi bo'ladi. Tovur darajasiga yetishganimga. Mana taomlarni yaxshilab o'rgatgan mana ustozim Usmonjon aka bo'ladilar. Mana hozir kiramiz. Shu bilan ham so'rashamiz mana Xudo xolasa. Qozon boshida u kishi doim taom yana tayyorlash usullarini o'rgatib boraman taomlarni. Kiramiz. Rahmat. Bu kuz mavlini bulog'ini suvlari. Qishin yog'in bir xil. Qishin yog'in bir xil oqib turadi mana. Bismillahir rahmanir rahim. Assalomu alaykum. Ali Fasan. Вот всем приветствую. Вы приезжаете в Узбекистан. Вот. Находится на Магаданской области, город Чуст. Это Мавлана Бува. Бога. Узбекского. Приезжайте, вот здесь плов готовим, все, какие вот европейские, даже вот узбекские люди, все, вот готовят здесь. Вы видите, вот как красиво все сделано. Вьер, да? Закяшки, он котлар клянет, вон. Видишь, джойм, да, вон? Видишь, что я хонаю, да, вон? Ovqatlari qovurib chiroyli qilib tayyorlab qo'yamiz shu klientlarimiz kelganda. Shundoq kelib damlaydi. 20 minutda hozir tayyor pishadi. Mana hozir biz qasoxonaga endi kiramiz, qasoxona. Yo, assalomu alaykum, xormay aka, mana biz qasoxonaga kirib keldik. Xursand bo'l, charchamayapsizmi? Kelyapsizmi endi? Ha, qo'lingiz dard ko'rmasin. Mana hozir biz endi zakaz ovqatimizga moslab endi hozir kirib keldik mana. Faqatgina bu yerda qo'ylarni ko'ryapsiz endi, qo'y go'shtiga. Faqat qo'y go'shti ekanda bu yerda. Ha, faqat qo'y go'shti, qo'chqor, qora qo'chqor. Ha, qora qo'chqor ishlatasizlar-ho faqat. Bular ham qorada ko'ryapsizmi aka? Ha, bo'ldi, gap yo'q. Endi buni Xudo xolisi maydalab. Bismillahir rohmanir rohim.
Endi hozir siz oshga tayyorgarlik qilyapsizmi? Xudo xolasan, 1 kg osh zakaz bo'lgan. 1 kg oshimizga 1 kg go'sht, 400 gram yoq. Endi bizda ko'pchilik savol beradi-da. Menga ham savol ko'p bergan. 1 kg oshga 400 gram toshni dumba yoki qo'y yog'i qo'shiladimi? Ha, aka, qo'shiladi. 400 gram qo'y yog'i qo'shiladi, 1 kg go'shtimizdan qo'shiladi. Ha, to'ppa to'g'ri 1 kg qo'shiladi. Bir xil endi qiziqarli savollar ham bordi endi. Aytadiki, simishka yo'q ham qo'shasizlarmi dedi. Yo'q, simishka yo'q. Qachonki davlenasi bor. Ha. Qo'y yog'i mumkin emas, odamlar yog'i olib kelib bersa o'zi. Ha, olib kelib bersa. Olib kelib bersa qilib beramiz. Bizni endi go'shtimizni maydaladi aka. Endi bu taruzi yog'i mana 0-0 bu. Tarozimiz. Ha, nöle turibdi, ha? Ha, endi bunga dumbasini kesib. Dumbasini kesib. Mana aka. Endi buncha chavri qo'shmasak bo'lmaydi. Chavrimiz bundanki ha, o'zidan chiqqan-da, o'zidan chiqqan yo'q. O'zidan chiqqan chavrida bu yog' beradi-da. Dumba faqat Çünkü bizim hani obunachilarimizga, yangi yana qo'shadigan obunachilarimizga ishonarli bo'lish uchun biz o'shani ko'rsatib yapmoqmiz Rustamboy. 400 gram yog' bo'ldi aka. Bundan toshni dumba mana. Buni tovog'imizga qo'yib, endi bunga 1 kg go'sht tortamiz aka. Bu soni bu. Aha. Endi bunga 90 gram o'zi tashlaysizda, ravno 1 kg qilasizda aka. Ravno 1 kg bo'ladi. Endi bunga bitta qavoqqa tashlaymiz. Qo'lingizda atib ko'rmasin. Menimcha bu qo'ylarni ham o'zlaring so'ysa kerak, yo? Ha, o'zimiz so'yib, nima deydi, o'zimiz uyda qo'ylarni boqib. Boqib, ha. O'zimiz so'yib olib kelib ishlatamiz. Vada ko'rishimcha bu jigarlar ham turibdi, jigar qavurdoqlar ham bo'ladi, ha, bu yerda endi. Ha, dumba jigar, dumlama. Hamma ovqatimiz bor ekan. Zakaz qilgan bo'lsa, jigarlar ham cho'tkiga yaxshi, ha? Jigarlar ham zo'r ekan. Jigari ham. Nima, jigar yaxshi bo'lsa? Yo'q ekan. Haqiqiy qo'y jigari. Sog'lom qo'y ekan-da bu. Sog'lom qo'y-da. Yo'q, yo'q. Aka, bu 1 kg bo'ldi. 1 kg bo'ldi. Dumbasi bilan 1 kg 400 gram bo'ldi. 1 kg 400 bo'ldi. Bu gap yo'q, qo'lingiz dard ko'rmasin. Endi qozon boshiga boramizmi endi? Ha, endi qozon boshiga boramiz. Yo'q. Mana oshimiz hozir jizzaga chiqqungacha biz mana hozir ko'rsataman. Qaynoq shart-sharoitlari mana keladigan klientlarimizga qanaqa sharoitlar bor. Qanday qulayliklar bor. Marhamat, tomosha qilinglar. Shashlik zakaz qiladiganlar, shashliklarimiz ham tayyor. Vadi nima ekan? Namozxonalarimiz uchun mana taratxonalar ham tayyor, chiroyli qilib qo'ygan mana. Nihoyatda ozoda chiroyli joylar. Mana bu tomondan choyxonaga kirib ketiladi, zalga kirib ko'ramiz ari ham. Mana hozir kirib ko'rsatamiz. Bismillahir rahmanir rahim. Assalomu alaykum. Nihoyatda chiroyli ozoda joylar, mehmonlar bilan kelib o'tirishingiz mumkin. Mana tarozi yoqib qo'ydimiz. Mana kabinalar ham bor ekan. Mana bu tomonda mana 20 kishilik kabinalarimiz ham bor. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Birinci etajda bana joylarımız var bana. Ve assalamu aleyküm, korbaylar aleyküm. Sizga kirib kelyapmiz. Kabinalarimiz. Mana 10 kishilik joylar. Bu tomonda ham xuddi shunaqa kabinalar bor ekan. Har birta kabinada televizorlar bor. İnternet, Wi-Fi hammasi. Urayla patkı çıkmayın gelme sen. Вот наше традиционное блюдо, это все знают, вот плов. Вот еще. Мои родители там кусок утяма, то что я влажу, я на. Я побуду человеком из где, и Томасарик, Бинован, мы нужен. Özüm örgənib kelganmış edim mana. Özüm çoxxonaga kelib, yoshligimdan şeydə örgənganman. Bu özüm işləyən çoxxonaga bir kelib video olışı niyyət qıldım. Mana niyyətim Alloh yetkazdı. Özümüzü ciğerimiz ve nazar aşık havu yaptılar. Güzel sıcak yendi mi? Sıcak hali yendi mi diyorsunuz? Sıcak yendi, sıcak yendi. Güzel sıcak yendi. Güzel sıcak yendi. Bana hoşumuzu sesiyem çıktı. Marhamat, dizesinden yiyip görüşürüz mümkün. Hani biz dizini köremiz. Koru koş kor dümbesi gibi bugün dizi böz kaç acoy bularken arası tam gibi bu. Aziz kadrodonlarım, benim video rolilerimizini görüp duyuyorlar. Kelgüsü sonunda yine bakan rolilerimizin devamını gösterip buramız. Görüşkünce hayır, patpusası düğmesini, yani like bulsun unutmayınlar. Hamlerine kuşkuvatlayım. Allah'ım hamlerine uyarınca fazla bırakalım. Sağ salamatlik, tünçlik tutuluk dinleyim. Sağ olun, uyarınca.